Kosmetologlarga og'riqli mezoterapiyalarni qilishni hojati yo'q. Sizga 100% garantiya bilan effekt beradigan, agar qalqonsimon bezda muammo bo'lmasa, 100% garantiya beradigan biotin haqida gapiraman. Koreya ayollari nimaga aynan shu biotinni tanlaydi? Sababi yuqori darajali konsentratsiyaga ega bo'lgani uchun, 5000 doza bo'lgani uchun, ya'ni kunlik dozani olasiz. Mana shuni hisobidan sochlaringiz yaltiragan, tirnoqlaringiz baquvvat va soch to'kilishini oldini olgan bo'lasiz. Bundan tashqari, kichkina sochlar anchagina chiqadi. Ikkinchi sababi tabiiy organik biotin. Bu ichaklarga 100% so'riladigan biotinlardan bittasi. Yegan ovqatingizni yog'ga emas, energiyaga almashtiradi. Oqsil, yog' va uglevodlar almashinuvida yordam beradi. Miya faoliyatini yaxshilab, sklerozni oldini olib, asablaringizni tinchlantirib, qondagi shakar miqdorini normallashtirib beradi. Qarang, bitta mana shu vitamin qancha narsaga javob beradi. Koreyadan buni zavod narxida xarid qilishni o'rganmoqchi bo'lsa, bizani o'rganuvchilar gruppamizga qo'shilasizlar. Biz bilan birgalikda zakaz qilishni tekinga o'rganasizlar.